Bismillahirrahmanirrahim. Navbatdagi husn-i xat dersimizden üçüncü ders. N harfi üçün şekil. Mana şu şekilde bo'ladi. Bunda daftar chizig'iga nisbatan bu tomoni burchakka moyilroq, ikkinchi tomoni aylanaga moyilroq bo'ladi. Ana endi keyingi harfimiz mana shu shaklga ko'z qo'yamiz. Mana bunda demak q harfi paydo bo'ladi. Ana undan keyingi shaklimiz sin harfi uchun mana bitta tishini yozib olamiz. Shuni 2 baravar kattalashtiramiz va n ni shaklini keltirib qo'yamiz. Ana shunda sin harfi hosil bo'ladi. Demak, yozuvda mana bu doimo boshlanish va tugash nuqtalarini bilishimiz kerak bo'ladi. Ana undan keyin shu shaklga qarindosh shakllardan bu to harfini yozgan edik. N harfini qo'shamiz. Ana sod harfi vujudga keladi. Mana shundoq yozilishi kerak.